Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, musofirda yurgan aka uka, opa singillarimiz. Bugungi videorolikimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l dehqon bozoridagi baliq bozor ekanmiz. Baliqlarning narx navolarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bugungi число keladigan bo'lsak, haftaning 4-kuni, 5-mart bo'ladi, do'stlar. Videoni o'tkazib yubormanglar, sizlarga manfaatli bo'lib video bo'ladi. Videoda xato kamchilik bo'ladigan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, opa. Assalom. Baliq qancha so'm bo'ldi ekan? Balıklar 22 ming so'm diri balıklar. Diri balıklar bular 22 dan. Evet. Nodayam balık bular? Bu maybaş bu. Bir Maybaş yarım bu. kiloluk. Eğer toylara, ağız açarlara, dolgan günlere bolsa, şu balık 35 ming so'mdan pishib boradi. 35 dan pishib boradi axir. Pishirib olib borib, доставка si bilan olib borib tashlaymiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 88 508 38 00. Yana bir nelerimiz bor. Kepsi bor. 35 ming so'mdan pishib boradi. 35 dan kepsilar ham pishib boradi axir. Kepsilar ham pishib boradi. Issiqqina boradi. Alın endi uyda o'tirgan holda og'iz acharchilar 10 kilo bo'lsa, telefon etsinlar. Hozir 10 kilo bo'lsa, telefon etsa, ular pishirib olib borib berasiz chiroyli. Olib borib beramiz. Shu diri balıklardan olib borib beramiz seni. Qovurib, saratib, og'zina yoqadigan shirali balıklardan olib boramiz. Mazali, messi balıklardan. Savdosi bo'lsin, opa. Kömege boraman da. Assalomu alaykum. Baliq qancha so'm bo'ldi ekan, Bu aka? Abonavat degan uka bu. Hazrat video. Abonavat degan. 35 dan so'ydib tozalatib beraman. 35 dan so'ydib tozalatib berasiz. So'ydirib Axir. suv içinde бесплатный. To'ylar og'zasalari bo'lsa, tuzumlatib berasiz. To'ya to'g'ri kelmaydi bu. Bu yedi ya odam xo'jalik qilibdi bu. To'ya bo'lsa oq baliq bilan sazan yaxshi uka. Bu karas degan baliq bu. 35 dan so'ydirib beraman. Bir 33 dan so'ydirib beraman. 2000 so'm yana qaytib beraman. 33 dan so'ydirib berasiz axir. Ava, deryani karasi o'zi ham zo'r karasi. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93 bilan 203 51 52. Savdosini bersin, aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? 4 yil tug'i. To'rtko'l tuvi. Birinchi avvalambor musofir yurtda yurgan aka ukalarimiz, opa singillarimiz ko'rib turgan, butun O'zbekiston, Qoraqalpog'iston ko'rib turgan aka ukalarimizda. Ishlar omad, sog'lik salomatlik tilayman. Xasta insonlar bo'lsa, Alloh shifosini bersin. Shu To'rtko'l tuvini layk bosib, yurakdan tutib, подписка bosib turib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bu burashgan toza ekan. Endi sazandan boshla. Ham daryo bo'yi ko'lni boshini tushir uka. Yovvoyi tabiatni qo'yning, Ina sazanlar uka, 56 ming so'm so'yib tozalab bostirib beramiz. Ular 56 ming so'mdan O so'yib 56 ming berasiz. so'mning ichida so'yib tozalab bostirib beramiz. Ichida so'yib taqlab beramiz. 56 ming so'm ichida. Endi bu yoqqa пропустить дорога сюда bu yoqqa. Endi ina bera kelsa bular, ina bular 62 ming so'm. Bular 62 dan. Ina quyosh orqa chiqar, quyosh orqa chiqar. Ko'rsinlar buni. Bu 62 ming so'mdan beriladigan bu yog'siz sazan. Yog'siz bo'ladi Ova, bular. Yog'siz sazan bo'ladi. Bu o'ynatib beradi. Evet. İçinde ina bu yağlı sazan 56 ming so'm so'yib tozalab bostirib beramiz. Ha, yog'siz yani ikki sazan yine deganlari bular 62 ming so'm beramiz yine. Yine 62 ming so'mdan. Bular 62 berasiz. 62 ming so'mdan. Telefon nomeri 93 203 51 52 Oybekka chiqaveradilar. Endi yana bu yoqqa ham tushiringlar. Jasuronni. Savdosini bersin, aka. Diri balık o'ynab turibdi живой. Necha so'mdan bo'ldi bular? So'ydib beraman. Bular 25 dan. Nodayam baliq bular, aka? 23 23'te. Maybash-ku. Moy boshlar bular. Ova, so'ydib beraman. Lakkala bilan 20 ming so'm 18 beramiz. 20 ming so'm 18 so'ydirib ham berasiz axir Ova, bular. kelaversinlar. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 685 72 26. Savdosini bersin, aka. Assalomu alaykum, aka. Baliq necha so'm bo'ldi aka? Bular 23 dan so'ydib berdik. 23 dan so'ydirib berdingiz. 1,5 kilo chiqadi axir. Laqqala 18 dan. Laqqala 18 dan. Bular qanchalik chiqadi bir tanasi? 1,5 kilo, 2 kilo keladi. 1,5 kilo, 2 kilo keladi Bular axir. 2 kilo keladi. 33 dan so'ydib beramiz. 33 dan so'ydirib berasiz, bular 2 kilo keladi axir. Ilon balıqlar bor, 40 dan so'ydib beramiz. Bular 40 ming so'mdan so'ydirib berasiz axir. 23 dan. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? Ber. So'ydib beraman, so'ydirmasa 22 kilo var. Katta 1,5 kilo. Telefon nomeri 99 332 93 20. Murat Baliq. Savdosini bersin, aka. Assalomu alaykum. Baliq necha so'm bo'ldi ekan bular? 37 so'ydirib berasiz axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? Telefon. Ya har kun shuda bo'lasiz axir. Savdosini bersin.